Xalq tili bilan aytganda, botoks, ya'ni botulotoksin haqida gaplashamiz. Botoks desa, hammani vohmasi keladi: "Voy, buni qildirmayman, buni mumkin emas, yuzim bunaqa bo'lib qoladi, ishib ketadi", degan. Даже botulotoksin nevrologiyada ham, nevrologический kasalliklarda ham qo'llaniladi. Bu normada qilinsa, hech qachon hech qanaqa zarari bo'lmaydi. Qay holatlarda buni zarari bo'ladi? Qachonki biza organizmimizga noto'g'ri qilinsa, albatta bu peshona sohasida noto'g'ri qilingan muolajani natijasida ko'zlar yumilib qolishi yoki qoshlar asimetriya, ya'ni ikki xil bo'lib qolishi, yuz qiyshayib qolishi. Hamma hozir trendga chiqqan yuzni full face, ya'ni borib bir oy, 2 oy o'qib kelib, yuzni full face qilib, botulotoksin bilan ishlashyapti. Bunda ko'pgina manga patsientlar murojaat qilishadi: yuzda asimetriya holati, lab qiyshayib qolishi, yuzni bir tomoni ishlamay qolishi, ya'ni bu передоз bo'lib, noto'g'ri мышца ga qilingan. Bunda albatta biza yuzni anatomiyasini chuqur o'rganishimiz kerak. Bu kontentim bilan nima demoqchiman? Bu protsedurani qildirishdan avval kimga murojaat qilganingizni albatta tekshirib ko'ring. Buni shifokorga, ya'ni shifokor kosmetologga murojaat qilishingizni tavsiya qilaman.